Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan bozor shamoli. Birodarlar, bugungi videomiz Marg'ilon Qo'shtepadan bo'ladi. Sizlarni chiroyli qilib 2 dona sigirimiz bor. Bittasi bo'g'oz, bittasi suti boridan, yangi tuqqanidan, puli yengil xo'jalik bobidan. 2024-yil 29-may hafta kuniga birodarlar chorshanba. Manzilimiz Marg'ilon Qo'shtepadan bo'ladi. Sizlarga chiroyli qilib barcha ma'lumotini beramiz. Birodarlar, sigir oqtarayotganlarga, o'g'iz oqtarayotganlarga videolarimizni padilisa qilib berasizlar. Videolarimizni boshida kamchiliklar bo'lsa, videolarimizda kamchiliklar bo'lsa, uzr so'ragan holatda chiroyli qilib sizlarga ma'lumotini berib o'tamiz, do'stlar. Shunaqa yaxshi xo'jalik bobidan puli yengilini oqtarayotganlarga xolisa aloqaga chiqib olasizlar. Keling, obunachilar bilan tasdiq qiling. Qalaysiz? Yaxshimisiz? Salomat. Qalay mollar, yaxshimi? Bularni olib kelib berdik mana. Bulari yengilmi? Bulari yengil. Bo'ldi, kam bo'lmaydi. Bo'g'ozni ma'lumotini beraylik bo'lmasa. Bo'g'oz xudo xolos kulligi qoldi. Nechi kuray tishi? Kuray ochib beramiz. Oching tishini. Kuray chiqarmagan. Hali bo'zak ichi ekan-a? Bo'zak ichi. Kam bo'ldi. Necha oylik qornidagi? To'shligini ayting. 9 oylik. 9 oylik. Kulligi nechi kulligi endi? Hozir quyma ishlar tushib qolibdi. E'tibor beramiz, o'zi sigir boqadi. Bir haftalik qoldi. Aka-uka, birodar, opa singillar diqqatiga. Bor yana 10 kunlik deng, bir haftalik demak. Ha, o'shunaqa. Bo'ldi. Yemoq ichmoq yaxshimi? Javob. Yuvoshmi molingiz? O'ta yuvosh. Kam bo'lmaydi. Bo'yi nechi? Xolis o'zingiz ayting, vijdon. 125. Yo'q, 125 chiqmaydi. 120 bilan 125 ni o'rtasida. O'rtasida. Ertaga olib borganingizdan keyin xijolat bo'lmasligi kerak-da, olib borganingizdan keyin yuz yorug' bo'lishi kerak. Birodarlar, 120 bilan 125 ni o'rtasida ham bor. Tishi hali yo'q ekan, bo'zak ichi ekan, birinchi qoringa. Nechi pul aytamiz oshna? Yopishtirib ayting. Qimmat aytmayapti, bizni obunachilar qimmat molni olmaydi. 14 million kami bor. Qatgacha dastavka qilib berasiz. Vodiy bo'ylab dastavka qilib beraman. Olasizmi? Samarqand Buxoroga qilib bermaysizmi? Kelisga qilib beraveraman. Qilib beraverasizmi? Ha, qilib beraveraman. Bir yopishtirib narx ayting menga, sal yo'l yo'rog'i bo'lsa. Ha, bo'ldi, 13,5 million kam bo'l. Kam bo'lmaydi. 13 million 500 ming vodiy bo'ylab dastavka xizmatlari bor. Yemoq ichmoq shu shepchiga javob beraverasizmi? Javob. Xudo xolasa xijolat qilmaydi. Ne xijolat mollar aka? Oma konkret aka, oma yoshidan so'raganlarga sifati ham chiroyli. Yangi cheka chiqqanlarga rahmat tushyapti. Kelishgan ekan. Ushlab turingchi molingiz bitta tutamlar. Ko'rsatsangiz. 4 joyda adminingizdan. Ammo birinchisiga yomon bo'lsa ekan birodarlar. 13 million 500 ming vodiy bo'ylab dastavkasi bor. Yemoq ichmoq sog'lig'iga javob beriladi. Ammo bizda bunaqada bizni ko'rib turasizda mana. Ko'raman. Molingiz yemasa, ichmasa, ustida tepsa, men menga telefon qilsa, men uyingizga olib kelaman. Bo'ldi, aka, bexijolat. Ko'rdingizmi, hozir ichi oldin gaplashdimi obunachilar bilan? Bo'ldi, kam bo'lmanglar birodarlar. Xudo xolasa bexijolatlar. Yemasa, ichmasa bo'lmaniki. Sut qo'lida aka. Sutini olib yo'q-ku buni qatdan bilasiz, qo'lidaligini o'zi biladi. Kam bo'lmaydi, bayli oshna. Bo'ldi. Sigir oqtarayotganlarga bolasi xonasinidan, puli yengilidan. Ammo sigirimiz chiroyli ekan. Sifatlari bor. Sotkalari ham 4 joyda atlendingizdan. Xudo xolasa akamiz bexijolat deb aytib o'tyapti. Buni ham ma'lumotini chiroyli qilib berib o'tamiz. Yechinchi oshna. Nechinchi bolasi? Ikkinchi bolasi. Tishi nechi kuray? 6 kuray. 6 kuray. 8-inchilar yetmaganmi? Endi chiqaryapti, hali to'ldirgan yo'q. Kam bo'lmaydi. Tishi 6 kuray, do'stlar, hali 8-lar to'ldirmagan. Akamiz Qirg'izistondan o'tgan deb aytib o'tyapti. O'zimiz olib chiqganmiz Qirg'izistondan. Qulog'ida chiplari bilan O'zbekiston qadalmaydi bu sirg'ani. Sut beradigan odam. Boqsanglar, o'zi tushunib bilasizlar. Oshna, suti nechta buni? Bizda 12 ta beryapti, 10 ta olishaversa. 10 ta beradimi mana shimolingiz? Beradi, ber. Dimlangan yo ertalab sog'ilgan mol. Yo'q, borgandan keyin xijolat qilmaydimi? Qilmaydi aka. Xudo xohlasa 10 litr sutga birodarlar sigirni oxirida sut qaymas. Sizlar ham shunaqa atala qilib bersanglar 15 litr beradi. Shuning jarayon bor ekan, qatta non ham, pocha ham yo'q bor ekan. Sigirga qaytamiz. Oshna, puliga necha pul aytasiz buni? Yopishtirib ayting, yaqin qilalik. Dangal bo'ling. Bitta telefon qilsin soting, bo'ldi. Boshqa gap. 6,5 million kam bor. Yo, sizcha tushiring, qimmat aytdingiz Rosmonasiga. Gapiring, o'zingiz vijdonan gapiring. Tushadi oningiz hozir tushib, sizcha 1 million qimmatini ayting obunachilarimizga. Bo'ldi, 16 million kam bor aka. Vodiy bo'ylab dastavkasi bor aka. Bo'ldi, kam bo'lmaydi. 16 million deyapsizmi? 16 million kam bor. 16 million 10 litr sutga bolasi xonajin, birodarlar, aloqa ichib ko'rasizmi? Vodiy bo'ylab dastavka xizmatlari bor. Yemoq ichmoqiga javob berasizmi? Sut pishiga? Yemasa, ichmasa, kasal bo'lsa, yotsa, bachadoni siqsa, mol siznikimi? Javob beraman. U olib bo'lgandan keyin kimdir pul to'playapti, qiynalib. Siz bilan men hamma har xil pul topadi. Siz aytgandaqa chiqmasa, rasxodingizni bo'yningizga olaverasiz. Olaman aka. Kam bo'lmaydi. Birodarlar, 16 million so'm vodiy bo'lib dastavkasi bor. Sog'ib berasizmi bitta tutamlarni ko'rsatasizmi uni? Mayli, ana shu yerga birodarlar, itib chiroyli qilib sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Ma'lumotlarni beramiz. Itsin, keyin bir videoni ulaymiz. Idirlayapti. Aziz obunachilar, xonajinimiz chiroyli qilib itib
Ko'rsatamiz. Tortingchi. Syomkani uzungimiz. Tepada ham mol bo'lsa, shu yerda turaveradi, tepib. Shovalar yaxshi ekan-a? Yaxshi, ertalab sog'ilgan bo'ldi. Ko'rinchini ham sog'i bering-chi. Nima aka? Rossiyasidan xudo xolasa chiqadi, bexijolat. Ha, bexijolat aka. Molis hali yaxshi yemapti. Endi yeyam. Bo'ldi, kam bo'lmay. Birodarlar, 16 million so'm vodiy bo'ylab dastlabki xizmatlari bor. Yemoq ichmoq tush deb chiqib xijolat bo'lmaysizlar. Tani yun quvada Marg'ilonga qatnab kelasan desanglar, Amerikadan siyomga qilsam Amerikaga chiqib boraman. Buni tomonlama xijolat bo'lmaysizlar. Egasini olib kelib yuzlashtirib qo'yishga xudo xolasa aqli qushim yetadi. Katta ketyapsan desanglar, katta ketganim yo'q. Bu narsa qo'limdan kelsa aytaman. O bu narsani xudo xolasa bo'g'on ishqibozlariga bunisi ham tavsiya qilamiz. Yoshidan so'raganlar. Yaxshi mollar aytaman. Bo'ladi, oshni olib kelingchi, bitta sutini ko'ring. Endi yedim olasiz. Qani bitta men ham totaychi yumshaqmikin molingiz uchun. O'zim bitta tavsiya beraychi. Azmora ekan yumshaq ekan sutlar. Yaxshi ekan. Bu narsalar aloqaga chiqib o'rasizlar. Bo'ldi, to'xtatingchi olib keling sutini. Hali bor suti. Suti bor, hali keyin sog'orasiz yomgadan keyin. Jamoba. Bizo bu narsalarga yengilroq berasizmi? Ha, yengil. Birinchi mol chiqarishingizda? Ha, yengilariga ko'pkina qilib, arzon-arzon chiqarsangiz, arzon tushib beraman. Sizni kutish tursin bu narsalarim. Bo'ldi. Kam bo'lmay. Ishqibozlaringiz aloqaga chiqib o'rasizlar, do'stlar. Bular yengilardan xo'jalik bobidan. Hammalaringa rahmat deb qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi shunaqa yaxshi videolarda, ajoyiblarda yana sizlar bilan ko'rishtirishlikka Alloh yana muyassar qilsin. Rahmat deb qolamiz.